Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati inspektorlarining faoliyatiga oid turli video lavhalar tarqatilishi so'nggi yillarda qo'shtirnoq ichidagi an'anaga aylandi. Buning sababi esa ayrim xodimlarning o'z xizmat vazifasini sidqidildan bajarmasligi, ba'zi holatlarda haydovchilar javobgarlikdan qochish maqsadida inspektorga bosim o'tkazishga harakat qilishi va boshqa shu kabi vaziyatlarning mavjudligidir. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlab turgan davlat xizmatchilarining faoliyatini hajviya qilish, kosa tagida nimkosa tarzida korrupsiyada ayblash holati shurdanak hajviy ko'rsatuvida ham kuzatildi. Katta leytenant Sharipov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Hujjatlarni taqdim eting. O'rtoq komandir, nima ayb ish qildim? Aybingizmi? Katta tezlikda kelyapsiz. Qarab turibman, kamida 60, 70, 80 bosib kelyapsiz. Qanaqasiga katta tezlikda kelaman? Yo'lda turibsiz, ko'rdim. 30 tezlikda kelyapman-ku. Bo'lmasa aybingiz, taqiqlovchi belgida to'xtating. Ha, bu yo'lda taqiqlovchi belgini o'zi yo'q-ku. Endi siz ham pallanda, yo unisini, yo bunisini. Bo'ldi, ketavering, boring. Boring. Keting, yo'ning. Suv esa qon chiqadigan tovuqqa ham o'xshamaydi. Birinchi, eshitaman. Siz tomonga hozir juda katta tezlikda qora katta yo'l ketyapti. Ha? U ham mayli, uni orqasidan tez yordam ketyapti. O't o'chirish mashinasi ham bor. To'xtatib tezlikni ket. Hop, hop. Kichik serjant tutib oldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Nima xizmat? O, hurmatli haydovchi, hujjatlar. Ko'rsataymi shuni? Mayli. Nima? Tinchlikmi? Nima bu ahvol? Ha, kuniga ikki mahal to'xtatib, aptechka qani, agin dijital qani deganlaringdan keyin jonga tegib ketadi-da. Komplekt yuribmiz. Jon xodimlari haqida biz oldin ham yaxshi-yaxshi materiallar, chiroyli narsalar qilganmiz. Lekin shu safarga kelganda azgina xato kamchiliklarga yo'l qo'ydik. Bu ham qaysidir ma'noda shu kasb egalari haqida yetarlicha ma'lumotga ega emasligimiz bizga pand berdi. Shu kasb egalarini qanaqa ekanligi mana shu yurtimizni boshiga kelgan mana shu sinovli kunlarda juda ham sezildi. Juda ham bilindi, mana ko'ryapmiz. Kechani kecha, kunduzni kunduz, demak tinim bilmay mana karantinda oylab uyda o'tirdik. Biz uyda bola chaqamiz bilan maza qilib issiq mana uyda o'tiribmiz. Lekin shular ehtiyot bo'ling, ko'chaga chiqmang, uyda qoling deb iltimos qilib yalinib bizga iltimos qilyapti, yalinyapti. Uyda o'tiring, o'zingizni asrang deyapti. Mana o'zim nomimdan, ijodiy guruh nomidan bitta narsani aytamanki, bundan keyingi ishlarimizda nafaqat ichki ishlar xodimlari, dan xodimlari haqida qaysiki soha bo'lsa, shifokorlar bo'ladimi yo boshqa soha bo'ladimi, o'sha soha haqida bir hajviya, bir chiroyli bir dastur tayyorlayotgan bo'lsak, albatta uni ildiziga ko'p o'sha hajviyani qilyapmiz. Uni orqasidan nima yotibdi, nima targ'ibot yotibdi, xo'p yoshlarimizga biz nima bera olyapmiz bu orqali? Faqat kulguni o'zimi yo buni orqasida bir ma'naviy tarbiya oziqa yotibdimi? Bu nimaga xizmat qilyapti degan savollarga albatta javob izlagan holatda dastur qilamiz degan va'dani mana shu nima deydi beramiz. Bu xatoliklar uchun pushaymondamiz, afsusdamiz. Bir insonni qalamiga mansub deb ayta olmaymiz, chunki biz ijtimoiy tarmoqda mana bu hajviyalar, latifalar degan bo'limlar bor, o'shalardan olganmiz. O'sha syomka jarayonini o'zida ijodiy guruh bilan ham fikr bo'lib turib shuni qildik-ku, lekin aslida tagida bitta narsa bor, bu o'sha ijodiy guruhimizni fojiyasi desam ham bo'ladi. Shu kasb ichki ishlar xodimlari haqida to'liq tushunchaga ega bo'lmaganligimiz bizga pand berdi. O'zimiz ham xijolatmiz, chunki boshqa kasb vakillari ozgina orom olish mumkin. Kechayu kunduz bu dan xodimlarini kerak bo'lsa issiq ko'rpasini tashab
bola chaqasini tashab, issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, qor bo'ladimi, yomg'ir bo'ladimi? Masalan, biz san'atkorlarga aynan 100-100 keladigan bo'lsa, aka xizmatdan qaytyapsizlarmi deb turib, kulib munosabat bildiradi-da. Ertaga masalan o'sha postdan o'tayotganimizda boshqada bizga hamisha azgina nim tabassum ulashib, aka charchamay kelyapsizlarmi deydigan yigitlardan bittasi bilan yuzma-yuz kelib qolsak, ko'z-ko'zga tushsa, ana o'shandagi xijolatlikdan hozirdan ich etimni yeyapman. Men ijodiy guruhimiz nomidan ham, shaxsan o'z nomimdan ana shu barcha yurtimizdagi javlon urib, kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan xalqda xizmatda bo'layotgan har bir dan xodimdan, ichki ishlar xodimlaridan ming bor uzr so'rayman. Agar dan xodimlari bo'lmasa, shu ko'chalarimizda nima bo'ladi? Qo'ltig'idan tarzi tushmagan, hayotda hali ko'p o'rganib yetmagan yoshlarimiz ko'p. Ota-onasini olib bergan haligi mashinasi bilan chiqib olib turib, o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi o'rtoqlariga, do'stlariga. Mana ko'ryapsiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ko'rsatmoqchi bo'lyapti. Oqibati nima bo'lyapti? Qancha-qancha oilalarni nima deydi, tuzishiga, farzandlarini yetim qolishiga sabab bo'lib qolyapti. Shuning uchun men doimo bitta narsani aytaman. Mana shu dan xodimlarini borga shukr. Shularni ota-onasiga rahmat. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay mehnat qilyapti. Shularni borga shukr. Shular bor ekan tinchlik bor. Shular bor ekan osoyishtalik bor. Shular bor ekan tartib qoida bor. Bo'lmasa shular o'z-o'zidan yo'qolib qoladi. Shularni borga shukr. Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l harakati xavfsizligi sohasiga oid holatlar aks etgan video tasvirlar, fotosuratlar va maqolalar yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan muntazam nazoratga olingan. Holatlar yuzasidan xodimlar uchun xizmat tekshiruvlari o'tkazilib, tegishli choralar ko'rilmoqda. Lekin asossiz tarqatilgan ma'lumotlar egalariga ham qonuniy jazolar qo'llaniladi. Shunday ekan, sohaga oid har qanday ma'lumotni ijtimoiy tarmoqqa joylayotganingizda asoslantirib olishni unutmang.